Assalomu alaykum hurmatli mijozlar, GCB ishqibozlari. Bugun xudo xolasa mana Surxondaryoning kuni ekan. Mana Hamid aka kelib qoldilar. Hamid aka tabriklaymiz, aka. O'zimizdan eski qadrdon klientlarimizdan, mijozlarimizdan 3CX Plus modellar olyaptilar, legendarniy modellar. Aka tabriklaymiz. Tezdan shamol o'tsin, davomli bo'lsin. Texnikalarni sevasiz, bilaman. Texnikani shu bir ko'rganda qaysi biri zo'rligini biladilar. Aka, nimaga bu GCBni tanladingiz? Mana opitlaringizdan kelib chiqib ayting bir mijozlarimizga ham. GCBni tanlaganimiz endi avvaldan siz bilan aloqa qilib yuramiz. Birinchi martamiz bu texnikani olganimiz, Surxondaryoda yaxshi ish beradi. Ish beradi. Bizni ustalar ham bunga moslashib ketgan. Moslashib ketgan, to'ppa-to'p. Mahalliylashgan. Mahalliylashgan, yangi texnika emas, uni hamma tushunadi. O'sha hamma tomoni yaxshi, ko'p ishlatganman. Ekonomishli. Ekonomik, xuddi masalan, boshqa texnika 8-10 litr yoqqanda bu 6 litr yoqadi. O'sha ko'p sinovdan o'tgan, o'shaning uchun bu modelni tanladik. Davomli bo'lsin aka, tabriklaymiz aka. Kelinglar, sizlar ham foydalanib qolinglar. Esxata lizingdan hali ham imkoniyat ketyapti. Yarmini to'laysiz, yarmini 24 oyga bo'lib to'layapmiz. Foizsiz. Kelinglar, foydalaninglar. GCB nomer 1. Tabriklayman aka. Rahmat.